Arjantinalik Diego Armando Maradona aslida Arjantinalik emas. Uning ota-onasi bu mamlakatga Italiyadan ko'chib kelgan. Uning hayotidagi birinchi futbol o'yini Maradona 7 yoshligida paytida bo'lib o'tgan va unga otasi qanday qilib bu o'yinda g'alabaga erishish sirlarini tushuntirgan. Shundan keyin esa Maradona bu o'yin bilan qattiq shug'ullanishni boshlaydi. Borib-borib esa 1982-yilda Ispaniyaning Barcelona klubi bilan o'sha paytdagi eng yirik 8 million dollarlik shartnoma imzolanadi. Shu singari Diego Armando Maradona haqidagi bir-biridan qiziq ma'lumotlarni turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. 1984-yilning bahoridan boshlab eslab qoling, Diego Armando Maradona Italiyaning Napoli klubida faoliyat olib boradi va unga o'sha davrdagi eng katta miqdordagi moliyaviy yordamni, ya'ni pulni Maradona pizzasi olib keladi. Endi fakt, Maradona Napoliga o'tgandan keyin mazkur klub chempionatda g'olib bo'ladi. Bu esa Napolining tarixidagi eng yirik g'alabasi edi. Napoli chempion bo'lgandan keyin ushbu hududdagi barcha restoranlar o'z pizzalarini Maradona deb nomlab sotuvga qo'yishadi. O'sha davrda Maradona dunyoning eng kuchli futbolchisi unvoniga sazovor bo'lgan. 1986-yilning 22-iyunida Argentina va Buyuk Britaniya jamoalari chempionatda uchrashadi. Uchrashuvda Maradona qo'li bilan Buyuk Britaniya jamoasiga gol uradi. Keyin esa mazkur gol yillar davomida tarixiy tortishuvlarga sabab bo'ladi. Oradan ancha vaqt o'tgandan keyin Diego Armando Maradona golni chap qo'li orqali urganini va buning uchun Britaniya xalqidan uzr so'rashini ommaviy axborot vositalari orqali aytadi. Mana Maradona aytgan tarixiy gaplar. G'irromlik uchun Britaniya balkim meni kechirmas, lekin men o'sha paytda shu ishni qilishga majbur edim. Yana aytaman, meni kechiringlar. Maradonaning Napoliga o'tgani uning uchun faqat g'am-tashvish keltirdi xolos. Mana isbot. Italiyaning eng mashhur klublaridan biri bo'lgan Milanning prezidenti hisoblangan Berlusconi Maradonaga Napolidan 2 marta ko'proq miqdordagi shartnomani taklif etadi. Maradona buni ortiqcha o'ylamasligi uchun Napoli klubi rahbariyati Maradonaga tasavvur qiling, o'sha davrdagi eng qimmat avtomobillardan biri bo'lgan Ferrari F40-ni sovg'a qilishadi va Armando Napolida qoladi. Diego Armando Maradona bugungi kunda dunyoning 20-asrdagi eng kuchli futbolchisi unvoniga ega. Unga futbol qiroli unvonini berishmagani uchun Maradona FIFA'ning yig'ilishida nutqida shunday degan ekan. So'rovlar bo'yicha men oldinda edim. Menga 53.6% odam qirol deb ovoz bergan. Ammo ming afsuslar bo'lsinki, mana bu tepada o'tirgan odamlar menga bu unvonni berishmadi. To'g'ri tushuning aziz muxlislar, men hech qachon futboldan kechgan emasman va kechmayman ham. Maradona sardorlik bog'ichi bilan jahon chempionatlarida ishtirok etgan eng rekordchi futbolchi sanaladi. O'z faoliyati davomida jahon chempionatlarida 16 marta sardorlik bog'ichi bilan maydonga tushgan sportchidir. 2008-yil Armando Argentinaning futbol bo'yicha terma jamoasiga rahbarlik, ya'ni murabbiylik qiladi. Bu paytda u faqat Lionel Messi bilan kelisha olgan xolos. Jamoadagi boshqa futbolchilar Maradona bilan kelisha olmagan. Bu fakt. Turfa olamni kuzatishda davom eting, yoqqan bo'lsa sizdan like. Eng yaxshi ma'lumotlar oldinda.